Assalomu alaykum hammaga. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun do'konimizni qisqacha обзор etib, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi кухонный уголок lardan boshlaymiz. Кухонный уголок larimizdan 5 tana qoldi. 5 tana ham скидка ga qo'yib beramiz. 3 so'm deydigan bo'lsanglar, narxi 1 million 600 ming so'mdan qo'yamiz. Ikki taraf ham sandiq bo'ladi. Ishini etib ochiladi. O'zimiz qo'yib qo'yibmiz. Oshxona qo'ysanglar, deb oshxona buyumlarini qo'yib bilasizlar. Размер lari 2 ga 1.80. Stoli bo'ladi, shunday ikki пуфика bo'ladi. Har xil цвет lar ham bor. И bizada yana muddatli to'lov ham bor. Bir oydan hech qanday foizsiz muddatli to'lovimiz ham mavjud. Bu yoqda belanchakimiz. И детский mebellar. Детский mebellarimiz hammasi 100% фабричный, shunday peshaxona to'shaklari bilan bo'ladi. Bu uch tortmali, uch tortmali kattasi deyiladi, kichkinasi ham bor. Mexanizmlar ham, chetdagi кромка lar ham, mana, ko'rishingiz mumkin. Качественный, zo'r bo'lib chiqqan. Ertaң buni olgandan keyin, bola kattagandan keyin ustini olsanglar, krovat ham bo'ladi. И bu yoqda krovatlarimiz bor, bir odamga ikki xil цвет dan bor. Bu размер lari 2 10 90 bo'ladi. Matraslari, masakisi поролон, masaki казахстанский bo'ladi. 5 yil garantiyasi bilan beramiz. Bu yoqda ham aytganimdek, bu yerda kichkina belanchak. Bu yoqda yana krovatlarimiz bor. Katta обзор etib olib ko'rsataman. Uch eshikli shkafimiz bor. Кухонный mebellarimiz заказ i ishlaymiz. Кухонный mebellarimiz заказ i metri 1 million 500 ming so'mdan ishlaymiz. Chetlari, кромка lari пуха хромка bo'ladi. Stanok tabasida eshiklar ham vakuumli kullabdan bo'ladi. Mana. Bu yoqda oxirgi penal komodimiz qoldi. Penal komodimiz ham скидка da turibdi. Toshkentniki, размер i 370, 6 million so'm pulga berib beramiz. Качественный, ko'rishingiz mumkin. Прихожий и stol. Yuqorida спальный komplektlarimiz bor. Yana sizlarga ko'rsatadigan narsam topchanlar bo'ladi. Topchanlarimiz keldi. Narxi скидка lar, juma скидка qo'yibmiz. 1 million 900 ming so'mdan qo'yib qo'yibmiz. Polo 2 2lik, mana shu cheti to'rtlik taxtalar bo'ladi. Размер i 2 3. Bugun, xudo xohlasa, 2,5 3lik, 2,5 3,5 katta supalarimiz ham keladi. Доставка si hammasi ichida bo'ladi. Общий обзор olib ko'rsataman. Bizani adresimiz qo'ygan bo'lsanglar, bu ham mechit bozor, Turkmaniston o'sha to'g'rida Real Mebel 2 этаж. Bu yoqda chiroyli gullarimiz ham ochilib turibdi. Supa deysizlarmi, мягкий deysizlarmi, hammasidan bor. Muddatli to'lov, har xil turdagi muddatli to'lovimiz bor. Bir oydan 24 oyga deyin muddatli to'lov aytib beramiz. Falon supani, уголок ni, кухонный ni, спальный komplektni hammasini ishlab beramiz.